chilonzor tumanida ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan giyohvandlik vositalarini tarqalishiga qarshi tezkor tadbirlar olib borilmoqda navbatdagi holat poytaxt toshkentni voha viloyatlari bilan bog'lovchi erkin yo'l patrul xizmati maskanida aniqlandi toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari hamkorlikda o'tkazgan tezkor tadbir davomida to'xtatilgan jentra rusumli transport vositasi salonidagi sumkadan 93 gram gashish giyohvandlik vositasiga o'xshash modda topilgan va rasmiylashtirilib olingan Kashlogini mashinamga bardachogia ochib qo'ydi turib tursin men hali olaman deb ertasi kuni ertalab turibman ketayotganimda o'zimni ishim bilan gai xodimlari postda ushadi esdan chiqarib çık qo'ygibmanda uni anaqasiga qo'yib shuki mazkur holat yuzasidan olingan daliliy ashyolar toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markaziga topshirildi natijasiga ko'ra qonuniy qaror <laughs> qabul qilinishi ta'minlanadi hurmatli yurtdoshlar agar siz ham mazkur shaxsning noqonuniy hatti harakatlari yuzasidan qo'shimcha ma'lumot bilsangiz toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga murojaat qiling shaxsingiz sir saqlanadi